یم یشل تاغلار بلن اورلگن بو وادیده سیلو آلده ترغیبات اشلاره باشلنگن. لیکن شوقن سورانده برار تایالنه اوچرت میسیز. اوش بو انانادار جمعیت ده ایالر سیلوولرده جدا چکلنگن حقه ایگه. شنینگو چون اولر بویرده آواز بیرش میده. ایالر آواز بیرش چون ایرکک آیله ازالرینگ رازلیگین آلش شرط. اما بو امکانسیز. بز ساجده بی بی و یعنی بر قنچه ایالرنه اوچرتدیک. اولرگه یوزلرنه کمرمزده کورساتشگه رخصت بیرلمگن. Biz ovoz berish haqida hech narsa bilmasdik. Aniq sanani eslay olmayman, lekin 2 yil avval birinchi marta erimning ko'rsatmalariga ko'ra ovoz berganman. Bu yerda erlar ruxsat bermaydi va ayollar saylovda qatnashmaydilar. Ayollar ko'chaga chiqa olmaydi, hatto kasal bo'lsalar ham kasalxonaga borishmaydi. Erlari kasalxonada boshqa erkaklar bo'lishini aytib, u yerga ularni olib borishmaydi. Men ovoz berish nima ekanligini bilmasdim. Menga hozir bu haqda aytishdi. Erim kimga ovoz ber desa, shuni qilaman. Bu yerda suhbatlashgan erkaklar bizga bu kabi uzoq tog'li hududlarda transport va ayollar uchun alohida saylov xonalarining yo'qligi ayollarning saylovga qo'yilmasligiga sabab bo'layotganini aytishdi. Shongla, Pokistondagi 2018-yilda ayol saylovchilarning ishtiroki juda past bo'lgan hududlardan biri bo'lib, Pokistonning saylov komissiyasi saylov markazlaridan biridagi natijani haqiqiy emas deb topdi. Odamlar ham bu yerda ayollar siyosiy rahbarini tanlash yoki bo'lishga qodir emas degan fikrda. Mintaqamizda bu sharmandalik deb hisoblanadi va go'yo ayollar saylovlarni tushunmaydilar. Ovoz berish o'qimishli va shu masalani tushunadigan insonlar uchundir. Biz shunchaki savodsiz odam bo'lsak, u anpar log hai, hame vot jaise mamlaat ka nahi pata. Restrictions from male family members is oilada erkaklarning cheklovlari faqat bir sabab ko'rsatilsa, ikkinchisi esa ta'limning yetishmasligigadir. Masalan, bu binoga qarang. Shahardagi 2ta qiz kollejdan biri. Bino 10 yil oldin qurilgan. Ammo hukumat bu yerga hech qachon o'qituvchilarni yubormagan. Shu sabab talabalar ham yo'q. Endi odamlar bu binodagi pakka va chiroqlarni o'g'irlay boshlashgan. Demak, bu yerda minglab qizlar asosiy ta'limdan mahrum bo'lmoqda. Bu esa ularning o'z haqlarini bilmasligining ko'p sabablaridan biridir. Bir tomondan, Shongla kabi hududlarda Sojida kabi millionlab ayol jimgina o'z haqlaridan voz kechishmoqda. Biroq boshqa tomondan Balochiston kabi hududlarda o'zgarishlar yuz bermoqda. Bu Rayhona Maxi. U Jahal Maxi shahardan hududning kuchli navoblarga, ya'ni yer egalariga qarshi saylovlarda raqobat qilayotgan birinchi ayol. U kambag'al, lekin qat'iyatli. Baloch analarimizda ayollarning saylovlarda qatnashishi odat emas, lekin hamma uchun majburiyatdir. Bu majburiyat meni saylovga olib keldi. Odamlar nega bunda qadam tashladingmi so'rashadi. Yuragimda qo'rquv bo'lsa, vatanimni qanday o'zgartirishim mumkin? Men kambag'al ayolman. Mening tilagim shuki, biz kerakli odamlarga porasiz va bilimga ko'ra ish bersak. Men kasalxonalar, bilim yurtlari, yo'llar va barq stationlarini quraman. Qishloqimizda bunday imkoniyatlar yo'q. Men bu qo'rquvni tugatishni xohlayman. Bugun men saylovda ishtirok etsam, keyinroq ko'proq ayollar saylovda qatnashadi. Pokiston saylov komissiyasiga ko'ra, siyosiy hizblar umumiy o'rinlarda o'z nomzodlarining kamida 5% ayollar bo'lishini ta'minlashi kerak. Ayol saylovchilarning ishtiroki 10%dan kam bo'lgan har qanday saylov markazida natijalar botil deb topiladi. Ammo tahlilchilarning fikricha, bu 10%li raqam shunchalik kamki, siyosiy hizblar uni bemalol bajara oladi. Joriy qonun mizonlari ayollarning siyosatdagi ishtiroki muammosini hal qila olmasligining sabablaridan biridir.